Assalomu alaykum, Gilamlar olami YouTube kanali kuzatuvchilari. Bugun Xudo xolasa Murod akani yonlariga yetib kelganman. Ukam narxlarni atrofga qaraganda yo'q narxdan qilib beraman, zo'r sifatli gilamlar ko'rsataman deyishyapti. Videoni boshidan bizga bittadan like bosib, kanalimizda yangi bo'lsalar ham obuna bo'lib qo'ysalar, Xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib, Xudo xolasa gilamlar narxlarini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Yangiliklar kelibdi, mana akam birinchi bo'lib ochishdan boshladi. Xormay aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ishlar yaxshimi aka? Qaysidan ko'rsatamiz birinchisiga? Обзор imizda Yek zavodiga tegishli bo'ladi. Orqalari juda ham mayda to'qimali bo'ladi, chekkalari кожа li bo'ladi. Xo'p, endi bitta gulini ko'rdim. Ichili paxtali bo'ladi. Bularni kvadrati vaqtida sotganmiz, 300 mingdan sotganmiz. Hozirgi kunda 210 ming so'mdan olishsa bo'ladi. Kvadratiga. Kvadratiga. O'ta qalin, o'ta zich kelinlarni seplariga juda ham bir chiroyli narsalar. Zo'r ekan, haqiqatdan. Bularni xohlagan размер lari bor va bularni аванный lari ham kelgan. Ha, bir xil qila olaman deganlar. Ha, yonlariga solishadi. 2ga 3, 2ga 2, 1ga 2, 1ga 1, 3ga 4, Xilidan bor размер ini. Xilidan размер lari bor. Va Gap yo'q. keyingisi, xo'p, 3,5 metrga. Kattaroq ekanda Ha, bunisi. Bu ham Yek zavodiga tegishli bo'ladi. 3,5 metrga 4 metr bo'ladi. Vo, bunisi ham chiroyli ekan. Qalin, orqalari zich, kanopli bo'ladi. Yek zavodiga tegishli, mana ko'rib olishsin. Yek. Original. Ha, lux gilamlar bo'ladi. Xo'p, bular качество si o'ta zichli bo'ladi. Vaqtida bo'ladi 200 sotganmiz kvadratini. Hozirgi kunda 120 ming so'mdan qilib berdik. Qalinligini bitta olib qo'yasiz, zichligini o'ta zich. Gap Ko'ryapsizmi? yo'q. Чётки. O'ta zich. Ularni ham xohlagan размер lari bor. Xo'p, bularni metrajlariga keladigan bo'lsak, xo'p, Metrajdan ham bor bularni. 80 santimetrdan tortib 5 metrgacha bor. Mana bu 4, 3,5 детский lar, bular ham 5 metrli bo'ladi. Kim qarang, 5 metrlilarni. Yangiliklardan, Ha, puli ham arzon, qimmat emas. Ha? Eni 5, uzuni xohlagancha olishadi. Bularni kvadratini atagini 75 ming so'mdan qilib berdik. Kvadratiga. Ha, 75 ming. Ko'ki bor, oqi bor, Oqi bor. xohlagandan olishaveradi. Har xilidan Ha, bor. bularni Mana bularniki qanaqa? Xo'p, bular Yek zavodiniki bo'ladi. Endi 5 metrli bo'ladi. Kvadrati bularni 210 ming so'mdan qilib beramiz. Tanlab olishaveradi. Tanlab olishaveradi. Xilidan bor buni ham, ha? Gap yo'q. 3,5ligi bor, uchligi bor aka. Endi boqib o'tamiz. Доставка qanaqa bo'lyapti aka? Доставка mutlaqo bepul. Qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab bepul. Zo'r. Xo'p, Delta, mana haligi taftin palos deyishadi. Orqasi утеплённый bo'ladi. O'ta ham zich bo'ladi. Yek zavodiga tegishli bo'ladi. Kvadrati 55 mingdan tortib 75 minggacha bor. 3 xil, 2 xil zavodniki bor. Ha, zavodga qarab narx Zavodga o'zgaradi. qarab olishaveradi. Hozir eng удар i shu Yek zavodiniki. Yek zavodiniki Ha, bo'lyapti. qalinligi. Original firma. Ha, bu ham eni 4 metrli bo'ladi. Nostandart размер larga 380, 370 larga bo'laveradi. Yek zavodga tegishli bo'ladi. Kvadrati 75 ming so'mdan Olishaveradi. Gap yo'q. Bu yerda 3,5 tayyorlari ham bor metrli ekan. ham bor. Bu ham 75 ming so'mdan. 80 dan tortib 2,5 metrgacha. Mana shu narxlar o'ta arzon. Savdo Дорожка lar, yo'qligi ha. uchun hozir narxlarni o'ta tushdik. Savdo qilish kerakda. To'g'risini aytgan yaxshi. Ha. Ha, savdo qilish kerak. Shu to'rtta gilam olganlarga аванный, jaynamoz, ko'rchalarni mutlaqo tekinga Bonus qilib qo'shib qo'shib berasizlar. beramiz. Gap Bepul. yo'q. Xohlagan размер lari bor. Размер lari. Gilomdan muammo yo'q. Kelishsa bo'ldi. Kelishsa bo'ldi. Kelishsa Ilojini bo'ldi. qilib Ha, qilib beriladi. qilib beriladi. Yek zavodiga tegishli bo'ladi. Xo'p, eni 3, uzuni 5 metr bo'ladi. Qalinligi ham o'ta qalin bo'ladi. Shuni ham ko'rasiz. Chiroyli ekan bu ham. Ha? O'ta qalin. Bu qaysi firma? Aka, bu Yek zavodiniki bo'ladi bu ham. Размер i qanaqa endi Eni aka? 3, uzuni 5 metr bo'ladi. O'sha vaqtda bular kvadratni 250 ming sotganmiz. Hozirgi kunda 160 ming so'mdan qilib berganmiz. Bularni ham размер lari, xohlagan размер lari bor, topib beramiz. Xohlagan gulidan ham bor, ha, boshqachalardan. Ha? Vodiy bo'ylab bepul, mana obuna layk bosib kelishsa bo'ldi aka. Bo'ldi. Keyin aka o'lchab kelishsa, o'zlari kelib olishsa, o'zlari bilan birga keyin tashlab ham qo'yaveraman. Gilon bilan. Ha? Gilonlar yo'lkada bering, unaqa bering degan shu. Faqat joyda o'lchab kelishsa bo'ldi. Uzoqdagilarni aytyapman. Masalan, bu Farg'ona bo'ylab nima bo'lsa, o'zim borib o'lchab kelaveraman. Kelaveradi. Ha, undan Gap yo'q. muammo yo'q. Muammosi yo'q. 5 metr desa 5 metr borib kelaman. Avilovka o'lchab kelish Dizayn mutlaqo bepul. bepul. Gap Aka, yo'q. Kam Xo'p, bo'lmaydi. аванный lar 2-3 dan tortib 1ga. 1gacha bor. Xo'p, 2 metrliklarimiz ham metri kvadrat 75 ming so'mdan. 75 Hali ming. 45 ming, 42 ming, 43 minglari ham yo'q bas, bor, lekin ular, aka, ertaga yursangiz kirib ketadi. O'shaning uchun necha puldan qochmaysan. Разница qilsa 50 ming, 100 ming разница qiladi, xolosda. Ozgina разница Ha, qiladi, lekin o'shaning maza uchun qilib ishlatadi. Maza qilib ishlatadi. Ertaga yursa ham kirib ketmaydida Kirib bular. ketmaydi. O'shaning uchun Gap yo'q. yaxshi. Xo'p, Zo'r. keyin kelaveringda buyoqqa. Xo'p, 320 larimiz mana. 320 larimiz ham kvadrati 75 ming so'mdan. 75 ming. Xo'p, Gap. endi bunaqa gilomlardan qolgan oxirgi laxtalarni uzuni 5 metrgacha bo'lgan gilomlarimizni 20 mingdan tortib 100 minggacha qilib berganmiz. Размер lari tushsa, kelib olishlari mumkin. Faqat Olishsa bo'ladi. qalin yupqaligiga qarab beraveramiz. Bu ham Xo'p, yangi, bu ham hech yangi. narsa Keyin bo'lmagan. haligi dekorativ nimalar qilishadi, uyali oyoqda solishadi, qizil. Bular ham keldi. Kvadrati 30 ming so'mdan keldi bu ham. Keldi, Hali yangi. nimalar solishyapti, ya'ni keling qilmalarga qip-qizil qilib. Qip-qizil Bundan ham qilib, a? keldi. Keldi. Aka. Zo'r. Bu tarafda qanaqalar Xo'p, endi? bular tayyorlari mana 3 ga 4 o'ta qalin yegizotga tegishli bo'ladi. 1 million so'm. Yupqani million. narxida qalinligini qarang, o'ta zich. 3 ga 7si bor, 3 ga 4 bor, 3 ga 3,5 bor, 2,5 ga 4, 2,5 ga 5lari bor. Kvadrati 75 ming so'mdan olishadi. 75 ming. Qalinlari 75 ming olishadi. Ha, Gap yo'q. 2 milliondan oshiq xarid qilganlarga mutlaqo tekin avanni qo'shib Qo'shib. beriladi. Bittasini ochib Ichida. bering endi, bittasini Xo'p, ko'rsatib beringchi. Xohlaganlarini mana olib, ichidan tanlab Tushadiganini olib Ha, ketishaveradi. olishaveradi. Mo'ni oling demaymiz. Tanlab shu yerdan. Qarang, Voh, go'zal, o'ta go'zal, qarang. Chiroyli. Gilomdan, laxtadan qolganini qilib berganmiz. Yolg'on gap yo'q. Laxtadan qilganmiz, lekin Lekin shunchalik ishlatilmagan. narsa chiqqan. Ha. Bepul. Mana shu ham hozir 300-400 mingdan o'tib ketadi-da. Ha, Mana shular sotsa mutlaqo bepul. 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 Gap yo'q. 2 metrlarimiz 75 ming so'mdan. Endi 3 metrliklarimiz 75 ming so'mdan. Hamma размер lari bor, xudoga Xudo shukr. xohlasa. Gap yo'q. Kelishaveradi. Ha, chimlar ham keldi. Chimlardan ham qilib beramiz. Ассорти o'ta bomba. Faqat layk, подписка bosib kelishsa Bo'ldi. bo'ldi. Gilomlarini xohlagan zavodlarini gilomlari bor. Bizda bu zavod, bizda u zavod demaymiz. Bizda hammasidan bor. Birovning Qanaqasi uyini kerak bo'lsa yomonlar bor. yo'q. Nima? Bizda hammasi bor. Kelishaveradi. Faqat laykni bang'illatib bosib, Bosib obuna kelishsa bo'lib bo'ldi. kelishsa bo'ldi. Hammalarini Gap. kutib qolamiz. Xo'p, Farg'ona viloyati, Marg'ilon manzil. shahri, Kaminat bozori, Tillo bozori yo'prasidan kirishganda chap tomonda birinchi do'kon, Gilomlar olami. Hammalarini kutamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, lokatsiyalar, hamma narsa tashlab beriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, yaqinlar.